Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. O'zbekistonda prezidenti Shavkat Mirziyoyev, men sizga murojaat qilishimga sabab bizi O'zbekistonda bolalari betta ishsizlikdan, ish yo'qligidan Rossiyaga borib 19 kun, 20 kun, 1,5 oy, 3 oy bo'lganda qamalib qolyapti. Biz zo'rg'a baqqan bolalarimiz Putinning qamog'ida to'la yotibdi. Nimaga bizi bolalarda shu jindek harakat qilib, yo bo'lmasa bizi holimizdan aylanmaysizlar. Bizi vodiy, vohalarda nihoyatda ko'p bu qamalib yotganlar. Bizi bolalarimizni holidan xabar olinglar. Bizi bolalarimiz qiynalib ketdi. Biz u bolalarni zo'rg'a baqqanmiz. Zo'rg'a baqqanmiz. Bittadan bolani orqasidan oilamiz chatilib yotibdi. Nima uni qilasizlar, o'rtoq prezident, jon prezident, aynanib ketay prezident. Allohdan kelgan ajalga chidar ekan odam. Bu birov-birovni qamab olsa umuman chidashni iloji yo'q ekan. Bizi bolalar nohaq qamalib yotibdi ashetlarda. Bizi bolalar 19 kunda bir joyni bir joyga olib borib qo'ygan yo'q-ku, o'rtoq prezident. Nima sababdan bizi bolalarimizdan xabar olmayapsizlar? Jon prezident, aylanib ketay prezident. Bizi bolam O'zbekistonda bolalari, meni bolalarim degansiz. Nohaq O'zbekistonda yarim bolasi qamalib yotsa, hech qanday narsadan xabaringiz yo'q bo'ladimi? Jon prezidentim, aylanib ketay prezidentim. Putinning qamoqdagi bolalarimizga yordam qiling. Bizi bolalarni olib chiqishga, O'zbekistonga olib kelishga yordam bering. Bizi bolalarimizga shetda normallik oylik, normallik ishchay bo'lsa, hech kim Rossiyaga gul tergani, o'ynagani bormaydi. Bizi bolalar iyaqa sayohatga borgan yo'q edi. Oilamizni baqamiz. Yetim ukalarimni qarayman deb borgan edi. Baqaman, uylanaman, uy solaman, uylanaman, turxotin onamni normal yashataman, kasalini qarataman deb borgan. 19 kunda qamalib qolib, mana 2 yil bo'ldi. 2 yildan beri bag'rim qon bo'ldi, kavob bo'ldi. Mana bugun 4-chi kun nevaramga qarz qovola qilib 2 millionlik narsani pochta qilib jo'natib o'rganman. Hali qo'liga yetgani yo'q. Men betta 2 million pul uchun emas, bolamni umidvor qilib qo'yganimga xijolat bo'lyapman. Qamalib yotgan bolam mana shu meni qo'limdan ketgan 2 millionlik narsani kutib yotibdi. Rossiyam qiynalib ketdi-ku, nihoyatda qiynalib ketdik. O'rtoq prezident, bizi bolalarga yordam qiling. Bizi bolalarga yordam qiling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. Men sizga salkam 30 mingta Bag'rixon ota-onalar nomidan murojaat qilmoqchiman. Otajonimiz, bizni 300 mingga yaqin ona suti og'zidan ketmagan navqiron bolajonlarimiz Rossiyaga onamni davolataman, ishlayman, uy qilaman, to'y qilaman deb yaxshi niyatlar bilan ishlash maqsadiga ketib qamalib qolishdi. Iltimos, bizga yordam bering. Bizni bolalarimiz yomon bolalar emas. Ular ichmasdi, chekmasdi, yomon yo'lga yurmasdi. Uyim, joyim deb halol mehnat qilaydi. Faqat soddaligi oqibatida aldanib, Jinoyat kodeksining 228 moddasini 1-chi 4-chi qismi bilan uzoq muddatlarga ozodlikdan mahrum bo'lib Rossiyani qamoqxonalarda umr o'tyapti. Otajonimiz, iltimos, bizga yordam bering. Bolalarimizni bilib-bilmay qilgan gunohlarini o'zingiz. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Sizga murojaat qilishimdan maqsadim meni o'g'lim Sultan Mardonbek Mashraboy o'g'li 95 yil tug'ilgan. O'zimiz Andijondanmiz. Samara shahriga ishlagani kelib, podstava yo'li bilan qamalib qoldi. 228-stadiya 4-bandi bilan. Bu yerga
bolalarimiz yaxshi niyat bilan ishlagani kelyapti. Bunaqa kunlarga tushib qolsa biz ota-onalar orqasidan kelib sarsonmiz. Qishda milisxonalarda, eshiklarning tagida qorlarda muzlab kasal bo'lgan kunlarimiz bo'ldi. Bolalarimizni tashlab ketishga ko'ynimiz bo'lmaydi. Hozir ham mana sarsonmiz bolalarni orqasidan tushganiga salkam 6 oy bo'lyapti, lekin hali sudi bo'lgani yo'q. Faqat cho'zadi, oboradab keladi, cho'zadi, oboradab keladi, cho'zadi. Sizdan iltimos, bolalarimiz yosh, 18 yosh, 19 yosh qamalgan bolalarimiz, qizlarimiz ko'p berdi. Iltimos, sizdan bolalarimiz, farzandlarimizni O'zbekistonga perevod qilib olib keting. Bolalarimiz umri Rossiya turmoqxonalarida xazon bo'lmasin. Hech kim menga shu ishni qilaman deb kelmagan. Hammasi podstava yo'li bilan shunaqa bo'lib o'tirib qoldi. Endi bolalar orqasidan sog'ligimizni yo'qotyapmiz. Iltimos, sizdan bizga yordam bering. Bu 10 ta emas, 100 ta emas, 200 ta emas, necha ming ota-onalar yig'lab qon qaqshab yotibdi. Bizda imkon bor ekan, keldik orqasidan, lekin kelolmagan ota-onalar qancha bolalarini ko'rolmagan, gaplasholmagan, yuziga zor insonlar, qancha ovoziga zor insonlar. Ota-onalar, iltimos, bolam deb qaqshab yotgan ota-onalarga yordam bering, iltimos, sizdan bolalarimizni perevod qiling. Mayli qancha jazosi bo'lsa O'zbekistonda o'tasin, faqat musofir joyda sarson bo'lmasin. Bizni sizga iltimosimiz shu, tanjoningiz sog' bo'lsin hamisha, yurtimiz tinch bo'lsin, sizdan xursandmiz hamisha. Elim yurtim deb yashagan insonsiz, iltimos, sizdan bolalaringizga yordam bering. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. O'zbekistonda prezidenti Shavkat Mirziyoyev, men sizga murojaat qilishimga sabab bizi O'zbekistonda bolalari betta ishsizlikdan, ish yo'qligidan Rossiyaga borib 19 kun, 20 kun, 1,5 oy, 3 oy bo'lganda qamalib qolyapti. Biz zo'rg'a baqqan bolalarimiz Putinni qamog'ida to'la yotibdi. Nimaga bizi bolalarda shu jindek harakat qilib, yo bo'lmasa bizi holimizdan aylanmaysizlar. Bizi vodiy, vohalarda nihoyatda ko'p bu qamalib yotganlar. Bizi bolalarimizni holidan xabar olinglar. Bizi bolalarimiz qiynanib ketdi. Biz u bolalarni zo'rg'a baqqanmiz. Zo'rg'a baqqanmiz. Bittadan bolam orqasidan oilamiz chachilib yotibdi. Nima unaqa qilasizlar, o'rtoq prezident, jon prezident, aylanib ketay prezident. Allohdan kelgan ajalga chidar ekan odam. Bu birov-birovni qamab olsa umuman chidashni iloji yo'q ekan. Bizi bolalar nohaq qamalib yotibdi ashetlarda. Bizi bolalar 19 kunda bir joydan bir joyga olib qo'ygan yo'q-ku. O'rtoq prezident, nima sababdan bizi bolalarimizdan xabar olmayapsizlar? Jon prezident, aylanib ketay prezident. Bizi bolam O'zbekistonda bolalari, meni bolalarim degansiz. Nohaq O'zbekistonda yarim bolasi qamalib yotsa, hech qanday narsadan xabaringiz yo'q bo'ladimi? Jon prezidentim, aylanib ketay prezidentim. Putinni qamoqdagi bolalarimizga yordam qiling. Bizi bolalarni olib chiqishga, O'zbekistonga olib kelishga yordam bering. Bizi bolalarimizga shetda normallik oylik, normallik ishchay bo'lsa, hech kim Rossiyaga gul tergani, o'ynagani bormaydi. Bizi bolalar iyaqa sayohatga borgan yo'q edi. Oilamizni baqamiz. Yetim ukalarimni qarayman deb borgan edi. Baqaman, uylanaman, uy solaman, uylanaman, turxotin onamni normali yashataman, kasalini qarataman deb borgan. 19 kunda qamalib qolib, mana 2 yil bo'ldi. 2 yildan beri bag'rim qon bo'ldi, kavob bo'ldi. Mana bugun 4-chi kun nevaramga qarz qavola qilib 2 millionlik narsani pochta qilib jo'natib o'rganman. Hali qo'liga yetgani yo'q. Men betta 2 million pul uchun emas, bolamni umidvor qilib qo'yganimga xijolat bo'lyapman. Qamalib yotgan bolam mana shu meni qo'limdan ketgan 2 millionlik narsani kutib yotibdi. Rossiyam qiynalib ketdik-ku, nihoyatda qiynalib ketdik. O'rtoq prezident, bizi bolalarga yordam qiling. Bizi bolalarga yordam qiling.
Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Mening murojaatim butun O'zbekiston farzandlari qamalib qolgan onalarning nomidan. Hurmatli prezidentimiz, bizning farzandlarimiz yaxshi niyatda Rossiyaga ishlagani borishganida bilib bilmasdan adashib qamalib qolishdi. Sizdan iltimos, hurmatli prezidentimiz, otamiz, bobomiz, bizni farzandlarimizni O'zbekistonga olib kelishda yordam bering. Mening ikkita farzandim, endi suyanganim, ishonganim bo'lib yonimga kirishgan edi. Rossiyaga borib, ikkita farzandim ham qamalib qoldi. Ulardan tashqari kichkina bolalarim bor. Ular hali maktab o'quvchisi. Sizdan iltimos, farzandlarimizni O'zbekistonga olib kelishda yordam bering. Qancha boquvchisini yo'qotgan onalar bor. Katta farzandiga suyanib qolgan onalar bor. Uyda kelinlari, nevaralari bor onalar bor. Kelinlariga nima deyishni bilmasdan yurgan onalarni hurmati. Farzandlarini sog'inib yurgan bag'ri qon onalarning hurmatidan kechiring shu farzandlarimizni. Kechirib O'zbekistonga olib kelib bering. Sizdan iltimos, hurmatli prezidentimiz. Butun onalarning nomidan murojaatimizni qabul qilishingizni iltimos qilaman. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich. Men sizga 300 mingga yaqin bolalari Rossiya qamoqxonalarida qamalib qolgan jabrdiyda qon yig'lab yotgan ota-onalar nomidan murojaat qilyapman. Iltimos, otajonim, bizga yordam bering. Bizni farzandlarimiz Rossiyaga ishlayman, ota-onamni davolataman, uy-joy qilaman deb yaxshi maqsad bilan kelardi. Lekin aradan bir oy ham o'tar o'tmay yomon odamlarning o'ljasiga aylanib, uzoq muddatlarga Rossiya qamoqxonalarida qamalib hozir jazo muddatlarini o'tayapti. Sizdan iltimos, otajon, bolalarimiz bilmay adashib qolishdi. Iltimos, ularni qilgan gunohlardan keching. Bolalarimizni yurtimizga olib keting, otajon. Bizlar qiynalib ketdik, otajon, iltimos. Hamma davlatlar olib ketyapti-ku o'z farzandlarini. Ana Qirg'iziston ham olib ketdi. Qozog'iston ham olib ketibdi. Bizani bachalarimiz hech kimga kerak emasmi? Bizani farzandlarimiz aqlligi ichmasdi, chekmasdi, mehnatkash, kambag'al edi. Faqat hisobdan qilmaylar. Aldanib qoldi, iltimos. Yaxshiyam shu Olimjon aka Sulaymonov bor ekanlar, bizani shunday bizga yordam beryaptilar. Iltimos, shu odamni qo'llab-quvvatlang. Bolalarimizni yurtimizga qaytaring, Alloh. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentim Shavkat Miromonovich. Sizga juda katta iltimosnomalar bilan chiqyapman. Men Samarqand viloyati Jomboy tumanidanman. Mening o'g'lim Bayanqulov Sardor 2001-yil tug'ilgan. 2021-yilda bolam yaxshi niyatda Rossiya Federatsiyasiga ishlagani ketgan edi. Uy-joy qilamiz, uylanaman deb bolaginam 2022-yil avgust oyida ko'p o'tmay qamalib qoldi podstava bilan. Iltimos, menga o'xshagan 30 minglab ota-onalar mana shu ahvolda qon yig'lab kechayu kunduz yurishibdi. Sizdan o'tinib so'rayman, bizlarga yordam bering. Bolalarimizni o'zga yurtlarda xor bo'lishiga qarab turmang. Bolalarimiz Rossiya qamoqxonalarida to'rt devor ortida zahlarda yotishibdi. Axir ular O'zbekistonimizning kelajagi-ku. Ularga imkoniyat bering. Yana bir bor birinchi marotabaga kechiring bolaginalarimizni, bilib bilmay adashdi. Yaxshiyam baxtimizga Toshkent Qibray tumani deputati, mustaqil jurnalist, bloger Olim Sulaymonov bor ekan. U kishi bizning dardimizni eshitib olib chiqayapti va bizga dalda bo'layapti. U kishining gaplaridan biz ota-onalar o'zimizga kuch olyapmiz.
o'zimizni qo'lga olishga harakat qilyapmiz. Sizlarning farzandlaring jinoyatchi emas, vatan xoini emas. Hali muhtaram prezidentimiz boshchiligida hammasini olib kelamiz deydi. U kishining gaplaridan kuch olib yashayapmiz. Iltimos sizdan, hurmatli prezidentim, Olim Sulaymonovning murojaatini va biz ota-onalarning dardini albatta inobatga olasiz va bizni tashlab qo'ymaysiz degan umiddaman. Iltimos bizlarga yordam bering. Sizdan bir umrga minnatdormiz, hurmatli prezidentim. Assalomu alaykum, yurtboshimiz Shavkat Miromonovich. Sizdan shuni iltimos qilamanki, bizni farzandlarimiz mana shu Rossiya Federatsiyasiga uy-joy qilaman deb, kasal onasini davolayman deb, kimdir o'qiyman deb, kimdir ishlagani kelganidek. O'g'lim Mamadalit Nozimjon 2004-yil shu Rossiya qamoqxonasida 1 yil 6 oydan beri o'tiribdi. O'zim Krasnodardaman, mana seximda ishlayman. Mana shu farzandimga sovuqni sovuq demay, issiqni issiq demay, mana shu yerda ishlab yuribman. Bolamga peredachga chiqaraman. Uy-joy, kvartiraga pul to'layman. Ottiromasdan mana shu yerlarda ishlab yuribman. Sizdan shuni iltimos qilaman. Barcha onalar nomidan, otalar, akalar nomidan iltimos qilamanki, shu farzandlarimizni tezroq jonajon O'zbekistonimizga olib o'tib berishingizni sizdan iltimos qilib so'raymiz. Bu norisada go'daklarimiz hali nimalarni ko'ribdi. Sizdan shuni iltimos qilib so'raymanki, yordam berishingizni iltimos qilib so'raymiz sizdan. Assalomu alaykum, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Va biz onalar dardiga sherik bo'lib, bizga yordam berish maqsadida katta va savobli yo'lga otlangan Olim Sulaymonov. Meni bugungi murojaatim Rossiya turmalarida bolalari qamalib yotgan 26 mingdan ziyod onalar nomidan gapirmoqchiman. Bizni yosh, navqiron, kuchli sportsmen, oliy ma'lumotli, o'qimishli bolalarimiz Rossiya turmalarida umri xazon bo'lishyapti va bilib-bilmay qilgan xatolariga pushaymon bo'lib kechirim so'rashmoqda. Ona yurtidan, prezidentidan kechirim so'rab, O'zbekistonga qaytarishingizni umid qilishmoqda. Qancha yolg'iz qolgan onalar bor. Bolalarini dog'ida kasal bo'lib yotib qolgan, sog'ligini yo'qotgan onalar, bola dog'ini ko'tara olmay olamdan ko'z yumgan ota. Bu biz uchun katta fojiaga aylanib bormoqda. Bizga yordam bering, hurmatli yurtboshimiz. O'zbekiston kelajagi yoshlar qo'lida. O'zbekiston bolalari mening bolalarim degan chiroyli so'zlaringizdan faxrlanamiz va sizdan umid qilamiz. Iltimos, shu bolalaringizga yordam bering. O'zbekiston himoyachilari bo'lib xizmat qilishsin inshaalloh. Rossiya turmalarida xor bo'lib umri o'tib ketishmasin shu qora ko'zlarini. Hurmat bilan Jabrdida onadan Shavkat Mirziyoyev Miromonovichga. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentim Shavkat Mirziyoyev. Sizga Andijon viloyati Asaka tumanidan umid bilan bu video murojaatni yo'llayapman. Biz mana shu O'zbekiston xalqini 30 mingga yaqin farzandlarimiz Rossiya Federatsiyasining har qaysi shaharlariga ishlash, o'qish maqsadida borib, mana shu o'zlari bilib-bilmagan holatda internet orqali dastavka kuryerli ishlariga borib 228 modda bilan qo'lga tushib qamalib yotibdi. Shularda orasida meni ham ikki yolg'iz farzandim bor. Bu farzandlarim juda qiyinchilikda, otasizlikda katta bo'lgan farzandlarim. O'zim yolg'iz onaman. Bu ikki farzandimdan boshqa hech kimim yo'q. Hozir bu farzandlarim Rossiya qamoqxonasida yotibdi. Bulardan xabar oladigan odam yo'q. Men sog'ligim yaxshi emas. Hurmatli prezidentim, juda ham ko'p 30 mingga yaqin onaizorlar nomidan sizga juda ham iltimos qilib
so'rayman. O'zbekiston respublikamizga shu go'daylarimizni perevod qiling, iltimos sizdan. Yosh umrlari shu Rossiya qamoqxonalarida xazon bo'lmasin, iltimos prezidentim. Siz juda ham bag'rikeng insonsiz. Sizdan yolvorib so'rayman, farzandlarimiz yoshlik qilib, soddalik qilib, o'zlari bilib-bilmasdan xato qilib qo'ydi. Mingdan ming afsusda ular, hurmatli prezidentim. Bu murojaatim sizga albatta yetib boradi. Iltimos qilaman. Men kabi yolg'iz onalar juda ham ko'p. Iltimos sizdan, shu farzandlarimiz yoshlik qilib xato qilib qo'yibdi. Kechiring ularni, iltimos sizdan. Hurmatli prezidentim, sizdan yolvorib so'rayman. O'zim yolg'izman, sog'ligim yaxshi emas, boquvchim yo'q. Ikki farzandim kattasi uylangan. Yosh oilalar buzilib ketmasin, iltimos prezidentim. Yetimlar ko'paymasin, iltimos prezidentim. Siz xalqparvar insonsiz, yetimparvar insonsiz, hurmatli prezidentim. Sizga iltimos bilan juda ham ko'p onaizorlar nomidan so'rayman. Umid qilamanki, Xudo xolasa farzandlarimizni barimizga qaytarasiz. Assalomu alaykum, yurtboshimiz Shavkat Miromonovich. Sizdan shuni iltimos qilamanki, bizni farzandlarimiz mana shu Rossiya Federatsiyasiga uy joy qilaman deb, kasal onasini davolayman deb, kimdir o'qiyman deb, kimdir ishlagani kelgan edik. O'g'lim Mamadalit Nozimjon 2004-yil shu Rossiya qamoqxonasida 1 yil 6 oydan beri o'tiribdi. O'zim Krasnodardaman, mana seximda ishlayman. Mana shu farzandimga sovuqni sovuq demay, issiqni issiq demay, mana shu yerda ishlab yuribman. Bolamga peredachka chiqaraman. Uy-joy, kvartiraga pul to'layman. Ottiromasdan mana shu yerlarda ishlab yuribman. Sizdan shuni iltimos qilaman, barcha onalar nomidan, otalar, akalar nomidan iltimos qilamanki, shu farzandlarimizni tezroq jonajon O'zbekistonimizga olib o'tib berishingizni sizdan iltimos qilib so'raymiz. Bu norisada go'daklarimiz hali nimalarni ko'ribdi. Sizdan shuni iltimos qilib so'raymanki, yordam berishingizni iltimos qilib so'raymiz sizdan. Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Men Andijon viloyati Asaka tumani Mehnatobod mahallasida yashayman. Meni bir donagina o'g'lim bor edi, O'rinboyev Muhammad Bobur Xol Muhammad o'g'li 1993-yil 20-noyabrda tug'ilgan. Men necha yillardan beri kasalman. Shu o'g'lim operatsiya qildirish kerak dedi doktorlar. O'g'lim ayam men borib ishlab operatsiya qildirgani sizga pul chiqaraman, operatsiya qildiramiz aya sizni deb ketdi. Bolam Novosibirda ishlayapti. Keyin 10 mart kuni men bolam bilan gaplashganman. Keyin shu bo'y qaytib bolamni ushab qamashibdi, pastava qilishib. Shu bo'yi men bolamni ko'rganim yo'q. 2,5 oy deganda topdim bolamni. YouTube kanalida Olimjon Sulaymonov degan Qibray tumani deputati bor ekan. Shu inson o'rnida prямой efiri bo'lgan ekan. Shunaqalarga kirib, ko'rib, shu inson bilan bog'lanib keyin Shahnozaxon, Gulyaxon degan admin qizlar bor ekan. Shular orqali men bolamni 2,5 oy deganda topdim. 2,5 oy deganda topdim. Ungacha nima bo'lsam bo'ldim. Yolg'iz boquvchim. Men 654 ming pensiya olaman xolos. Shunga men rosa qiynaldim. Boquvchim yo'q. O'g'limni uylaganman. 2 farzandi bor. Mana bu yil qizi, katta qizi 7 yosh, kichigi 5 yosh. Mana bu yil qizi maktabga kiryapti. U bolaga ustuvorchilik qilish kerak, hamma narsasini qilish kerak. Otasi qamoqda yotgan bo'lsa, men qanaqa qilib ularga yetkazib, buni qilaman. Men keyin og'irlashganimdan keyin mana shu Mehnatobod
mahallasiga Andijon viloyati hokimi Shuhratbek Abdurahmonov kelib qoldi. Keyin men yo'llariga chiqdim. U insonga murojaat qildim. Men shunaqa operatsiya qildirishim kerak edi, lekin sharoitim yo'q. Qildira olmayapman. Desam, ana shu paytda o'zi deylar, oblastda biror chaqirib, hammani chaqirib, meni Andijondagi o'g'il banisada operatsiya qildirdi. Meni operatsiya qildirgan doktorlarga ham rahmat. Shu Shuhrat Abdurahmonovga ham mingdan ming rahmat. Menga qilgan yaxshiliklari Allohdan qaytsin. Meni bolamni topib berganlarga ham, Olim Sulaymonovga ham rahmat. Ota-onalarini Allohim rahmat qilsin. Hurmatli O'zbekiston Respublikasi otasi, siz Allohning yer yuzidagi soyasisiz. Sizni hukmingiz hukm. Allohim sizga ham Allohim darajotingiz bundan ham ko'tarilsin. Farzandlaringiz darajotlari ham oliy darajotlarda bo'lsin. Nabiralaringiz ham ilohim yuzlarga kirganda ham huzur halovatini ko'ring. Hech qachon Allohim farzand tog'ini ko'rsatmasin. Hurmatli prezidentim, mana shu butun bag'ri kuygan ota-onalar nomidan gapiryapman. Ozmas ekan, kamida 30 ming shuncha bolalar O'zbekiston Rossiyada qamoqda ekan. Shu bolalarimizni O'zbekistonimizga qaytaring. Qanaqa xizmatlari, yaxshi xizmatlar bo'lsa O'zbekistonimizga qilsin. Bular eng navqiron paytda mehnat qilib to'ymaydigan, yeb ichib to'ymaydigan, mehnat qilib charchamaydigan davrlari. Biz ota-onalar kuyib tugadik. Iltimos sizdan, sizga yolvorib so'rayman. O'g'lim Altayski kiray Barnaul Sizo birda o'tiribdi, mana 5 oydan beri ovozini ham eshitganim yo'qman. Iltimos sizdan O'zbekistonimizga bolalarimizni qaytaring. Sizdan Alloh rozi bo'lsin. Siz ham Alloh har ishga qodir bo'lsa, siz ham shu O'zbekiston Respublikasini otasisiz. Siz ham har ishga qodirsiz. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Ilohim yuzlarga kiring. Yuz yoshlarda ham O'zbekiston Respublikasi otasi bo'lib yuring ilohim. Amin. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentim Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. O'zbekistondagi barcha onalar qatori meni bolam 228 statya bilan Rossiyaning Kazan shahrida o'tiribdi. 8 yil berilgan bolamga 4 yilini o'tab bo'ldi. Sovuqlarda, zaklarda, yaxshi niyatlarda ketganida uylanaman, uy-joy qilaman, uylarim bitiraman deb. Bu uylanmaga g'or yigitlar 8 yil, 10 yildan beryapti. Ular hali yosh go'dak. Qachon 8 yil, 10 yil o'tadi, ungacha o'rib bolalarimiz yoshi ham ancha o'tib ketadi. Men ham kelin olish niyatida yurgan edim. Orqasida ukasi ham bor. Universitet 4-chi talabasi bo'ladi yaqinda. Siz yordam bermasangiz kim bizga yordam beradi, muhtaram prezidentimiz? Axir o'zingiz aytgansizki, vatan oiladan boshlanadi deb. 4 yildan beri parokandamiz. Hammamiz har yoqda. Dadasi bilan ishladik. Mazam bo'lmay qaytib keldim, bolam ko'rdim. Dadasi ham davlinalari oshyapti, передачка qilib kirgizish uchun, bizga pul jo'natish uchun o'sha yerlarda qoldi. Iltimos, rahmat shu olim aka bor ekan, bizni eshitib, shunchalik bizni biriktirdi. Assalomu alaykum, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev, sizdan o'tinib so'rayman. Bizi Rossiyaga borib qamalib qolgan, ishlagani borib qamalib qolgan bolalarimizga yordam qiling. Bolalarimiz hali yosh, go'dak edi. 2001 yildan 2000
5-nji ýylga çör bolalar, 5-nji 6-njy ýylga dur bolalarymyz kamalyp ýatypdy. 30-35 ga kirgan erkekler, ayollar kamalyp ýatypdy. Şularga ýardam kiling. Jon prezident, Jon otajon, siz bizge ýardam kiling. Bitadan ikkitadan bolany orkasidan odag boldik. Nihoyatda qiylanyp ketdik. Siz oldingizga boraylik desek, yo'l berishmayapti. Borsak oldingizga kirgizishmayapti. Rossiya ham qiylandik. 1 yil, 2 yil siz oldingizga boraman, bordim deb yo'l yurdim. Qo'limdan hech narsa kelmadi. Endi uyda o'tirgan holatda sizga murojaat qilyapman. Murojaatimni inobatga olasiz degan umiddaman. Yosh go'daylarimizga rahmingiz kelsin. O'rta prezident O'zbekistonda otasi, O'zbekistonda bolalari, meni bolalarim deyodingiz. Bolalaringiz Putinni qamog'ini to'ldirib, qamalib yotishibdi. Jon otajon, bu bolalarni ko'rsangiz, biridan biri noqiron. Hozir yeb o'qatga, o'ynab o'yinga to'ymaydigan vaqtida qamalib yotibdi. Ro'zg'or teryapman deb barcha ko'pi otasi o'lgan, ko'pini onasi o'lgan yetim bolalar ota-onasi bolalar kambag'alchilikdan borgan, kambag'alchilikni yo'qotaman deb, uy solaman, uylanaman, ukalarimni baqaman deb ketgan edi. Bilmayman, nimaga bunaqa bo'lishib qoldi, bilmayman. Meni nevaram umuman ruschani bilmas edi. Til bilmagani pand berdimi, bilmayman. Jon prezident aylanib ketay sizdan, bizi bolalarga yordam qiling, yordam qiling. Onalar odoq oldik. Yo'q kasallarimiz binoga keldi. O'rtoq Shavkat Mirziyoyev, sizga murojaat qilishimni sababi shu, murojaatimni inobatga olasiz degan umiddaman. Assalomu alaykum, O'zbekistonning prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Sizdan o'tinib, iltimos qilib so'rayman. Bizi Rossiya Federatsiyasiga borib qamalib qolgan bolalarimizga yordam qilib, bolalarimizni O'zbekistonga olib kelishingizni o'tinib so'rayman. Bizi bolalarimiz voyaga yetmagan ukalariga, bir tur xotin onasiga qaraydigan oila boshi edi. Meni nevaram O'zbekistonda meni nevaramga o'xshagan odam nihoyatda ko'p, minglab. Ikkitadan, uchtadan bolasi bor otalar, ikkitadan bolasi bor ro'zg'ori buzilgan ayollar, o'qishga student bo'lib ketgan qizlarimiz hammasi Putinni qamog'ini to'ldirib yotibdi. Putinni qamog'ida 228 modda bilan qamab 2 yil, 3 yil Meni nevaramga 2 yil bo'ldi. Ketganiga 19 kun bo'lganda qamalib qoldi. 2 yil, 3 yildan beri surog bermay qamalib o'tirganlar bor. Surog berganlarga 13 yil, 14 yildan buyog'i eng kami 7 yil, 5 yil beryapti. Bizi bolalar etdan Putinni qamoqdan chiqquncha bizi yosh bolalarimiz, go'daylarimiz nima bo'ladi? Bag'da O'zbekistonda onalari bolalarini kutib odoq olmaydimi? Hurmatli prezidentim, sizdan iltimos qilaman. Bolalarimiz voyaga yetmagan bolasi bor otalarni bolalari uchun bilib bilmay qilgan ishini, ishi yosh go'daylarimizni kechirgan holatda bizi bolalarimizni O'zbekistonga olib kelishingizni o'tinib iltimos qilib so'rayman. Bizi holimizdan aylanib bolalarimizni O'zbekistonga olib o'tishga yordam qiling. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, sizdan iltimos, murojaatlarimizni qabul qiling. Farzandlarimizni O'zbekistonga perevod qilishga yordam bering. Rossiya Federatsiyasiga ishlash uchun borgan yosh g'adaylarimiz 228-chi modda bilan qamalib qolishyapti. Ularga 10 yil 15 yildan suroqlar berishyapti. 10 yil 15 yil o'tkincha biz ota-onalar qanday qilib chiqdimiz? Rahm qiling, bolalarimizni O'zbekistonga perevod qilishga yordam bering.
Min farzandım Nimat Jaloliddin. İkim bir 20 yılda. İkim 21 yılda tuğulgen. 2 yıl oldu 10 yıl sonra. 228 modda bilan qamalib qolgan 21 yoshda qamaldi. Yetdan chiqichi 31ga kiradi. Biz qanaqa qilib chidaymiz? Rahim qiling. Farzandlarimizni O'zbekistonga qaytaring. Sizdan iltimos. O'zbekiston bitta oila bo'lsa, siz shu oilani otasizki. Farzandlaringiz qamoqda yotsa qanday chidaysiz? Yordam bering, o'zingiz aytgansiz. O'zbekiston yoshlari meni bolalarim degansiz. Yordam qiling, iltimos sizdan. O'zimizga perevod qiling. 2 yildan beri bolam ko'rgani borolmadim. Bolalarimiz uyqulamay, joy qilamay, ota-onamni davolataman. Deb ishlashga borib, bilib bitmasdan shu narsaga qo'shilib qoldi. Iltimos. Kundan kunga ko'payib ketyapti, yoshlarimiz ko'payib ketyapti. Hali 17-18 yil kirmagan bolalar 10 yil 15 yil surg'a olyapti. Bunaqada yoshlarimiz qolmaydi. Rahim qiling sizdan iltimos. Muhtaram prezidentimiz, bilamiz siz odil, mehribonsiz. Kechiring farzandlarimizni, biz ota-onalar farzandimiz nomidan kechirim so'raymiz. Siz kechirimlisiz, mehribonsiz. Iltimos sizdan farzandlarimizga yordam bering. O'zbekistonga perevod qilib bering. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, murojaatim sizga shundan iboratki, Rossiya Federatsiyasiga ishlash uchun borgan yosh go'daklarimiz 228 modda bilan qamalib qolishyapti. Bularni soni kundan kunga ko'payib boryapti. Yosh bolalarimizga 10 yil, 15 yildan suruvlar beryapti. Mening farzandim ham 2001 yilda tug'ilgan Ne'matov Jaloliddin 2022 yili 21 yoshida qamalib qoldi. 2 yil bo'ldi qamalganiga. 10 yil suruv berdi. 31ga kirganda chiqadi. Ungacha biz odoy tomon bo'lamiz. Iltimos, yordam bering o'zimizga perevod qilishga. O'zbekiston bitta oila bo'lsa, siz shu oilani otasiz. O'zingiz aytgansiz. Yoshlar kelajagimiz, farzandlarimiz deb. Yoshlarimiz, farzandlaringiz Rossiya qamoqlarida. Ularni o'zimizga perevod qilib olib kelishga yordam bering. Farzandlarimizga rahim qiling, iltimos. Farzandlarimiz uchun biz ota-onalar kechirim so'raymiz. Iltimos yordam bering. Assalomu alaykum. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevich. Men o'g'lim Sardor Lobekov Sardor 1992 yilda tug'ilgan farzandim. Mani davolataman, ayam oyog'ini tuzataman. Rossiya Federatsiyasiga ishga ketdi. Ishlayman, ayam oyog'ini davolataman. Ikki soat ichida qamalib qoldi. Sizdan o'tirib so'rayman.
kuchim yo'q. Bitta o'g'lim. O'zbekistonga yo'l qilib berishingizni so'rayman. Bova. Bova. Hozirda o'zim operatsiyadan chiqdim. Olim yo'q. Qaraydigan odamim yo'q. Yordam beradigan odamim yo'q. Sizdan iltimos qilaman. O'g'limni perevod qilib O'zbekistonga qaytarib berishingizni so'rayman. Buva. Hamma onalar qatori men. Buva. Qiynalib. Buva. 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 Mehriga zor bo'lib yotibman. Imkonim yo'q. Nima qilsam ham o'g'lim. Assalomu alaykum, hurmatli yurtboshimiz, otaxonimiz, hurmatli Mirziyoyev. Men sizga murojaat qilaman. Murojaatim shuki, butun O'zbekiston xalqining menga o'xshab yuragi pora bo'lgan bolasining sog'inchida ko'zlarining nuri kamaygan onaxonlar nomidan sizdan iltimos qilaman. Sizdan o'tinib so'rayman. Rossiya davlatida qamoqlarda yotgan bolalarimizni, farzandlarimizni qaytarishingizni so'rayman sizdan. Sizdan iltimos qilaman. Onamni davolataman, onamni oyoqqa turg'izaman degan bolalarimizni qaytarishingizni sizdan iltimos qilaman. O'zingiz aytganingizdek, hech qachon O'zbekiston xalqining, ayniqsa onaxonlarning bir tomchi ko'z yoshini oqizmaslikka harakat qilaman deganingizdek, sizdan o'tinib so'rayman, sizdan yolvoraman. Onaxonlar uchun bolalarimizni, farzandlarimizni qaytaring. Iltimos sizdan. Assalomu alaykum, prezidentimiz Shavkat Miromonovich. Allohim, mana shu farzandim Rossiyaga ishlagani, bizni boqamiz deb Teshaboyev Abbosbek 2002 tug'ilgan Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidan ishlagani borib bizni yordam beraman deb kenja o'g'lim Samarada qo'lga tushib mana 1.5 yildan beri qamoqxonada o'tiribdi. Iltimos Shavkat Miromonovich, shu hamma ota-onalarni dardi ichida farzandlari bilan kuyib ketdik. Shu agar imkon bo'lsa ana shu farzandlarimizni Rossiyadan keltirsangiz, iltimos sizdan ana shu farzandlarimizni O'zbekistonga olib kelib, Xudo xolasa olib kelganimizda farzandlarimiz vatanga sadoqat bilan xizmat qilishga biz javob beramiz. Iltimos sizdan shu farzandlarimiz qamoqxonalarda qiynalib yotibdi. Uni yordam berishingizni so'rab qolaman. Hamma O'zbekistonda kuyib yotgan ota-onalar nomidan ham aytmoqchimanki, iltimos sizdan shu farzandlarimiz qamoqxonalarda umrini o'tkazmasin. Assalomu alaykum, Shavkat Mirziyoyev, Miromonovich. Men ham dadam qamoqda o'tirib ketgan bor. Ayamni boqaman deb yuribdi. Dadamni kelishiga yordam beringlar. Dadam sog'inib ketdi. Dadajonim, kelishiga yordam bering. Shavkat Miromonovich. Olim bobo. Iloyim. Umringiz. Umrimiz. Uzoq bo'lsin. Allohim. Dadam kesinlar. Meni to'yimga keling, olim bobo. Meni to'yimga keling, olim bobo. Sizga katta rahmat. Sizga katta rahmat. Meni dadajonim. Mening nomim dadasonim.
Ne olup geleyim? Dede, samolyotu olup geleyim. İltimos olun baba. İltimos olun baba. Katta rahmat. Katta rahmat. Assalamu alaikum, hurmatli prezidentimiz. Shavkat Miromonovich, otamiz, podshamiz, bizlarga yordam bering. Yonib, kuyib o'tirgan ota-ona, opa-singil, kelinlarga, jajji farzandlarimizga yetim qolmasin. Qamalib qolgan o'g'il-qizlarimizni O'zbekistonga pervod qilib bering, iltimos sizdan. Bir umr minnatdor bo'lik, tiz cho'kik. Yosh nakuran o'g'il qizlarimizning ko'z yoshlari tinsin. Ular hech kimga kerak emasmi? O'zbekiston farzandlari-ku. Iltimos, Shavkat Miromonovich, yordam bering. O'g'il qizlarimizni O'zbekistonga pervod qilib bering. Aybsiz bo'lsa, aqlab bering. Qo'l asnosida ishlayotgan senatlar, deputatlar, hamma yordamchilaringiz bizlarga yordam bersin, iltimos. Barsaq qabulxonalarga qabul qilsinlar, iltimos sizdan. Mana bir yil bo'ldi shu yilab yurganimga, ham merga yilab murojaat qildim, iltimos. Mana uzoq yashasin doyurak vatanparvar deputatimiz Olim Sulaymonov bizlarga yordam berayapti. Shunday o'g'lan tug'ilibdi. Ota-onasiga mingdan ming marta rahmat. Onalari, dadalarining joylari jannatda bo'lsin, ruhlari shod bo'lsin. Shu deputatimizga mingdan ming marta rahmat. Bizlarga yordam berib kelayotgani uchun. Otamiz, podshamiz, hamma o'g'il qizlar O'zbekiston farzandlari-ku. Ular sizning o'g'illaringiz, qizlaringiz. Siz o'g'il qizlaringizni chet ellarda yig'lab yotishini istamaysiz deb o'ylayman. Yordam bering. Biz ota-onalar kuyib yonib o'zi ado bo'ldik. Shuning uchun sizdan iltimos qilamiz, shu o'g'il qizlarimizni O'zbekistonga olib kelib bering. Chiqargan xarajatlaringizni o'g'illarimiz O'zbekistonda, dalalarda, zavodlarda paxta tersin, chiqarib bersin, chiqarib olgan xarajatlaringizni. Bizlar ham mana ota-onalar qarab turmaymiz, bankdan kredit olamiz, shu chiqargan xarajatlaringizni to'lab beramiz, iltimos sizdan. Yordam bering, olib kelib bering o'g'il qizlarimizni. Qozog'iston, Qirg'iziston o'z farzandlarini olib ketgan deb aytishyapti bolalarimiz. Bizlar ham eshityapmiz. Bizlar O'zbekistonga kerak emasmizmiz, O'zbekiston farzandimiz deyaptilar. Iltimos, o'g'il qizlaringizni tashlab qo'ymang unday og'ir ahvolda. Nima uchun quri yosh navqiron o'g'il qizlar qamalib yotibdi? Nima uchun qarilar qamalmayapti? O'zingiz ham tushunib turibsiz, agar bizlarni eshitgan bo'lsangiz, shu gap so'zlarni eshitgan bo'lsangiz, bu tuhmat, bu pastava, bu o'z yurtimizning odamlari olib ketib o'g'il qizlarimizni pastava qilyapti. Yalvaramiz, yalinamiz, shu o'g'il qizlarimiz hali kelsa sizlarga pardevor bo'ladi, yo kelsa yog'da qaytaradi, O'zbekiston bayroqlarini baland cho'qqilarga ko'taradi. Hali ham oralarinda ko'tarib yurgan sportsmenlar ko'p, ular ham naqdan davomatdan bilib bilmasdan tushib o'tiribdilar. O'zbekistonga shu uy joy, bizlarni kasal onalarni, otalarni, o'g'il qizlarini davolatib pul topay deb ketdilar. Bo'lmaganda o'z yurtimizda qattinan yeb o'tirganimizda da bo'lar edi, hamma narsa yetarli bo'lganda. O'zbekistonda o'zingiz bilasiz, mablag' yetarli emas. 800 ming pensiya olaman, o'zim ikkinchi guruh nagironiman. 800 ming pensiya hech narsaga yetmaydi, lekin shuning uchun ham rahmat, rahmat. Shu pensiyaga chiqarib qo'yganingiz uchun ham rahmat. Usag'a shag'aysiz, rahmat. Martabangiz baland bo'g'ay, Xudoyim panohida saqlag'i hammani. Siz bizlarni siylasangiz, Xudo sizni ming barobar siylag'ay. Bundan ham martabalaringiz baland bo'g'ay, Xudoyim.
iltimos. Hamma o'g'il qizlarimiz O'zbekiston farzandlariga iltimos, iltimos yalvarib tiz cho'kib so'rayman, tiz cho'kib so'rayman sizdan. Iltimos, tiz cho'kaman sizga, tiz cho'kaman, tiz cho'kaman, iltimos sizdan, iltimos, iltimos, iltimos. Oyog'ingiz qayg'iling, iltimos. Shu o'g'il farzand qizlarimizni olib kelib bering, oyog'ingiz qayg'iling. Iltimos, podshamiz, atamiz Shavkat Miromonovich, iltimos, sizlarning iltimosingizni yerda qoldirmang, iltimos, o'g'il qizlarimizni O'zbekistonga perevod etib qilib bering, iltimos, borib ko'rishimiz uchun ham yengil bo'ladi. Aqtuqlarimiz ko'ram, mening o'g'limning 3 ta farzandi bor, 3 ta qizi bor, iltimos, O'zbekistonga olib kelib bering, iltimos. Mana ko'p kelinlar ketib qolyotir uylariga, shunday nelar deyishdi. Xudoga shukr, men kelinim uyda kutib o'tiribdi. Xudoga ming marta shukr. Ha. Kelinlar aqlli bo'linglar. Jufti xolalaringizni kutinglar, aqlli bo'linglar. Ular bizlar uchun ketdi-ku. Aqlli bo'ling kelinlar. Iltimos. Iltimos, olib kelib bering. Shavkat Miromonovich, iltimos podshamiz, iltimos qilaman, o'tinib so'rayman sizdan, iltimos, iltimos, chiqargan xarajatlaringizni to'lab beramiz, iltimos, iltimos qilamiz, olib kelib bering shu farzandlarimizni, iltimos, uzoq yashag'aysiz, iltimos, iltimos, iltimos qilaman. Bir umr. Assalomu alaykum. Qolim bobo. Qolim bobo. Olim bobo. Olim bobo. Iloyim. Iloyim. Umringiz. Umringiz. Uzoq bo'lsin. Uzoq bo'lsin. Allohim. Dadam kechirlar. Meni to'yimga keling, olim bobo. Meni to'yimga keling, olim bobo. Sizga katta rahmat. Sizga katta rahmat. Meni dadajonim. Mening nomim dadajonim. Olib keling. Dedi. Samolyotni olib keling. Iltimos olim bobo. Iltimos olim bobo. Katta rahmat. Katta rahmat. Olim bobo. Kulma. Olim bobo. Olim bobo. Umringiz. Yemish. Uzoq bo'lsin. Uzoq bo'lsin. Sog' salomat. Amin. Robbana. Robbana. Atina vitni asanata. Vak va filoqa de asanata. Vakina zabana. Amin. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentim. Dadam sog' salomat deb kelib qo'yinglar. Iltimos. Hozir yana beraman. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, sizdan iltimos, Rossiya Federatsiyasiga ishlash uchun borgan yosh gudaylarimiz, hali 19ga kirmagan, onasi og'zidan ketmagan, narkotik nimaligini bilmagan yosh gudaylarimiz 228 modda bilan bilib bilmasdan pastava bo'lib qamalib qolishyapti. Hozirgi kunda bularning soni 30 mingtaga yetibdi. Iltimos, yordam bering. Qanchadan qancha yosh gudaylarimiz yetim bo'lyapti. Qanchadan qancha yosh oilalarimiz buzilib ketyapti. Iltimos, yordam bering. Mening ham farzandim 2022 yilda Rossiya Federatsiyasiga dadamni davolataman, singlimni turmushga beraman deb ishlash uchun bordi. Stroykada 2 oy ishladi. Beliga shlakoblok tushib, og'ir tan jarohati oldi. 20 kuncha bir joyda yotdi. Doktorga ko'rinsa 2 oy pastelni rejimda yotishing kerak. Og'ir ish qilsang nogiron bo'lib qolasan. Bu qovurg'ani gips qilib bo'lmaydi. O'zingni ehtiyot qilishing kerak, og'ir ish qilishing kerak emas debdi. Jon bolam, uyga qayt dedik. Onajon, hali yo'l kiraga olgan pulimni to'laganim yo'q.
Endi zardeshkadan chiqdim. Qaysi yuz bilan qaytaman deb unamadi. Bir ikki oy yengil ish qilib turaman tuzalgunimcha deb Petrovichka magazindan ish topib ishladi. Oyligi o'z ekan, yengil ishlik uchun olgan oyligi o'zini kvartirasidan, patentidan, yeb ichishidan oshinmadi. Telegramdan ish qidirib, ish bor sahifasiga kirib, shu yerdan ish topib, 2 haftacha ishladi. Uni jon yuk qilyapman dedi. Bo'lan bechora o'zi ham bilmagan, biz ham bilmaganmiz. Bunaqa narkotikani Telegram telefoni orqali sotishini, bu tufayli qamalib qolishini xayolimizga ham keltirmaganmiz. Bolam 2022 yili 17 iyunda qamalib qoldi. Hozir Chelyabinskda 2 yildan beri ko'rganim yo'q bolam. Qamoqda 10 yil surilgan, hali yosh, uylanadigan vaqtda umri qamoqda o'tyapti. Sizdan iltimos, yordam qiling. Biz ota-onalar farzandimiz nomidan kechirim so'raymiz, bilamiz. Siz mehribonsiz, kechirim deysiz. Siz vatanxoinlarni ham Suriyadan kechirib, vatanimizga qaytargansiz. Bizni bolalarimiz vatanxoin emas. Bilib bilmasdan yoshlik qilib pul topaman deb ota-onamni davolataman deb, uylanaman, uy quraman deb bilib bilmasdan shu ishlarga qo'shilishib qolgan xolos, kechiring. Vatanimizga qaytaring, agar ayb bo'lsa o'z vatanimizda jazosini olsin, mayli. Sizdan iltimos, yordam bering. Bizni murojaat qilmagan joyimiz qolmadi. Bizni faqat shu deputatimiz Olim Sulaymonovdan boshqa hech kim eshitmadi. Sizga yetib bora olmadik. Alloh rozi bo'lsin shu odamdan. Farzandlarini rohatini ko'rsin ilohim. Iltimos, yordam bering. Farzandlarimiz uchun biz kechirim so'raymiz. Sizni siyosatingizni qo'llab-quvvatlaymiz. Farzandlarimiz ham sizga sodiq vatan xoinlari emas. Faqat adashgan yoshlar xolos. Yosh bedaylarimizga rahm qiling. Vatanimizga qaytaring. Sizdan yolvorib so'raymiz. Biz ota-onalarga, yosh farzandlarimizga rahm qiling. Bir yig'ilishda prezidentimiz Shavkat Miromonovich ochiqcha aytgandiki, amaldorlarga, mansabdorlarga yaxshi ko'rinayotgan deputat bo'lsa, demak u ishlamayapti degan edi. Amaldorlarga yaxshi ko'rinadigan deputat ishlamayotgan bo'ladi. Deputat yomon ko'rinish kerak aslida degan ma'noda gapirgandida, aniq bilaman. Ya'ni aslida nima uchun yomon ko'rinadi? Chunki u ishlayapti. Chunki u kimdir haqqini talab qilyaptiki, shuning uchun prokurorga, hokimga, unga bunga yomon ko'rinib yuribdi. Va aslida bu o'zi deputat shunday bo'lishi kerak. Men ham shunday deb o'ylaymanda. Baribir odamlar uyg'oqroq bo'lishi kerak. Befarq bo'lishi kerak emas, chunki u deputat odamlarni saylovchilar vakilida, odamlar deputat saylaydi va prezident saylaydi. To'g'ridan-to'g'ri. Boshqa hech kim saylamaydi. Shulardan nimanidir talab qiladida aslida. Fursatdan foydalanib, ommaviy axborot vositalari vakillarini, blogerlarni va butun yurtimizdagi barcha jurnalist, ijodiy va texnik xodimlarni ham, matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni bilan yuragimdan tabriklab, ularga jasorat tilab, hech qachon orqaga qaramanglar. Yangi O'zbekistonda faqat oldinga, 6,5 yil ichida nimaga erishdik desak, eng katta erishganimiz ochiqligimiz. Qo'rquvimiz yo'q bo'lgan. Ochiqlik muhiti, demokratiya, so'z va matbuot erkinligi, raqobat muhiti paydo bo'ldi. Odamlarda dunyoqarashi va ijro organining dunyoqarashi ham o'zgaryapti. Oldin qanday shu narsa bormidi bu muhit? Hech qachon yo'q edi. Ommaviy axborot vositalarida mas'uliyat ham bo'lish kerak, javobgarlik ham bo'lish kerak, adolat nuqtai nazaridan. Bitta narsani hech qachon unutmanglar. Faqat oldinga, orqalaringda faqat mana shularda tayanch, suyanch bo'lib prezident yo'qlaydi. Ana shuni hech qachon unutmanglar. Sizlar o'zlaringa savol beringlar. Shu lavozimda ishlashga men munosibmi, yo'qmi degan savolni beringlar. Agar munosib bo'lsalaring, bu sado haqdan sizlarga javob kelsin. Sado kelsin. Sizlarni ko'rganda ular rozi bo'lsin.
Xalqparvar deputat Olim Sulaymonov kanaliga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Xalqparvar deputat Olim Sulaymon kanaliga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Yil o'tdi, bitta deputat menga bitta xat yozma. Yozinglar, taklif beringlar. Mana bu yer palon bo'layapti, mana bu yer piston bo'layapti. Qachongacha indamay o'tirasizlar? 1 yil o'tdi, bitta deputat menga bitta xat yozma. Yozinglar, taklif beringlar. Mana bu yer palon bo'layapti, mana bu yer piston bo'layapti. Qachongacha indamay o'tirasizlar? Qitqinglar, nimaga san shuni qilmayapsan? Nimaga savol bor, topshiriq bor, nimaga qilmayapsizlar deb familiyasini, rasmini olib chiqib bir ko'rsatinglar. Butun el bilsin. Bilasizlarmi, u 3-4 ta qarordan ham ko'proq ta'sir qiladi. Sizlarning kuchlaring katta. Tasavvur qilinglar. Mayli ko'p targ'im, bir yil oldin sizlar shunday emidilar. Hammamiz shunday edikmi? Hamma bilasizlarmi, tanqid qilishni biladi. 3 yil oldin qanday edilaringizlar? Qanday ommaviy axborot vositalari bilan munosabat, odamlarga bo'lgan? Baribir qildiraman. Qildiraman, Xudo menga sog'liq berib, umr bersa, shunday kunlar keladiki, bizda kambag'al, ishsizlik bo'lmaydi. Nimaga aytsangiz, bunga men 7 yil umrimni qo'ydim. Bunga tizim yaratdim, qonun yaratdim, dunyoni ochib berdim. Xalqim yaxshi yashasin, niyatlari amalga oshsin, bolalari farovon bo'lsin, baxtli bo'lsin, nevaralari sog'lom tug'ilsin, tibbiyoti ishlasin, maktabi ishlasin, yo'llari ravon bo'lsin deb ishga keldim men. O'zbek xalqini kim o'ylaydi biz o'ylamasak? Davom etamiz. Ilm har qanday muvaffaqiyatning kalitidir. Bejiz ilm olish fazilatdir deyishmagan. Quvonarlisi bugun yurtimizda yoshlar ham, kattalar ham ilm olishi, mustaqil kasb tanlashi uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Navbatdagi lavhamiz qahramonlari esa ko'plab yoshlarga o'rnak bo'lsa arziydi. Bugun ular orasida o'z farzandi bilan bitta oliy ta'lim muassasasida tahsil olayotganlari ham bor. Farzandlariga har tomonlama ibrat bo'lib kelayotgan otalar haqidagi lavha bilan dasturimizni davom ettiramiz. Ta'lim haqida gap ketganda yosh hech qanday to'siq bo'lmaydi va bu o'g'li bilan birga talaba bo'lgan Olim Sulaymonov kabi yosh katta talabalar shijoati tufayli isbotlangan. Jurnalistika fakulteti o'qiyotganimdan faxrlanaman va o'g'lim ham juda xursand, qiziq bizaga. Ham ishlayapmiz, ham o'qiyapmiz. O'g'lim bilan o'qish bu hammaga emas. Toshkent viloyatilik ota o'g'il O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetida kasb turlarini o'rganmoqda. Hozir universitetdagi eng yosh katta talaba bo'lgan Olim Sulaymonov o'zgacha ishtiyoq bilan darsga keladi. Bulardan o'rganyapman, yoshlardan ham, o'qituvchilardan ham o'rganyapman. Albatta ikki taraflama bo'lish kerak. Bizni namuna ko'rsatishimiz kerak. Yoshimiz katta, mashqdagi otasi tengi bilan o'qiyotganlar bular ham kerak bo'lsa o'rgatyapti menga. Inson o'z yo'lini topishi va o'z ustida ishlashi uchun hech qachon kech bo'lmasligiga misol Olim aka. Bolasi qator talabalar bilan ta'lim olishga uyalmadi. Hatto kamgap o'g'lini ham ortidan yetakladi. O'zim ustimdan ishlayapman. Nutq
jurnalistikani qonun qoidalari, to'g'ri informatsiya berib, xalqni yo u yoqqa yo bu yoqqa biz o'zimiz ustidan o'qishimiz kerak. Adam bilan kalamizdan chiqdi birinchi. Keyin shu jurnalistikaga topshirishga imtihon yaxshi bo'ldi. Bizaniki deyarli kalamizda bir xil ball 89-90. Olim Sulaymonov ayni paytda xalq deputatlari Qibray tuman kengashi deputati. Oliy ta'lim hujjati bilan Oliy Majlis deputatligini ham zabt etishni ko'zlayapti. Xalq bilan ishlash menda uje tajribasi bor. Maqsadim albatta vazirlikda ham ishlay olaman. Senatda ham ishlay olaman. Poytaxtning Olmazor tumani Nahol mahalla fuqarolar yig'ini raisi kunining birinchi yarmini mahallada, ikkinchisini Milliy universitetda o'tkazyapti. Bo'sh vaqtini esa dars mashg'ulotlarga bag'ishlagan. Milliy universitetning ijtimoiy ish kafedrasi hozir kunda ikkinchi kurs talabasiman. Yoshlar ham bor, yosh kattalar ham bor. Mahalla fuqarolar yig'ini raislari, kelgan shu bo'lim boshqarmalarida ishlaydiganlar bizani sohamizga kerak bo'lgani uchun shu ko'proq yosh kattalar ko'p. Mahalla raisi kursdoshlari orasida eng yosh kattasi emas, 80 yoshli kursdoshi ham bor. Keksa talaba dars qoldirmasligi, to'ldirgan konspektlari bilan kerak bo'lsa yoshlarga o'rnakligi bilan faxrlanadi. 50-60 yoshgacha oliy ma'lumotli bo'lish imkoniga ega bo'lmagan katta yoshli talabalar uchun sirtqi ta'lim yo'lga qo'yilgani ayni muddao bo'ldi. Lavhamiz qahramonlarining biri 5 yildan keyin, yana biri esa 4 yildan keyin qo'liga oliy ta'lim diplomini oladi. Mo'tabar Nurmuhammedova, Abbos Mustafaqulov, Zohid Mamasoliyev, Toshkent. Xalqparvar deputat Olim Sulaymonov kanaliga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Xalqparvar deputat Olim Sulaymonov kanaliga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Fursatdan foydalanib, ommaviy axborot vositalari vakillarini, blogerlarni va butun yurtimizdagi barcha jurnalist, ijodiy va texnik xodimlarni ham, matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni bilan yuragimdan tabriklab, ularga jasorat tilab, hech qachon orqaga qaramanglar. Yangi O'zbekistonda faqat oldinga 6,5 yil ichida nimaga erishdik desak, eng katta erishganimiz ochiqligimiz, qo'rquvimiz yo'q bo'lgan. Ochiqlik muhiti, demokratiya, so'z va matbuot erkinligi, raqobat muhiti paydo bo'ldi. Odamlarda dunyo qarashi va ijro organining dunyo qarashi ham o'zgaryapti. Oldin qanday shu narsa bormidi bu muhit? Hech qachon yo'q edi. Ommaviy axborot vositalarida mas'uliyat ham bo'lish kerak. Javobgarlik ham bo'lish kerak, adolat nuqtai nazaridan. Bitta narsani hech qachon unutmanglar. Faqat oldinga, orqalaringda faqat mana shularda tayanch, suyanch bo'lib prezident yo'qlaydi. Ana shuni hech qachon unutmanglar.